Tavob. Olib boraymi, olib bormaymi, ey? Oyijon, doktorimiz aytdi, Yigit. Yigit, yigit. Ya o'sha yoqqa borib maza qilib cho'miling, nafas oling, barchaga foydali dedi. Voy, bunday yaxshi, shunday dedimi? A, boringlar bo'lmasa, karbonat angidrid kislorodlardan to'yib mazza qilib nafas olinglar. Bachchaga yaxshi dedimi? Voy, muncha yaxshi, ey. Agar men siz borsam, putingni jirtaman, bola. Давай. Bilet olganmisan? Boringlar. Ey, to'xta, qayoqqa? Ayajon, kelingiz toksikozku. Shunga limon hid ichgisi kelib qolibdi-da. Ha, limon hisi ichkilari kelib qolibdimi? Biz ham toksikoz bo'lganmiz, ariqlardan suv ichganmiz, o'lganimiz yo'q. Olib kelingiz, Mumit aka. Voy, kelinimning ichgisi keldimi? Ber, ber, ber. Beraymi, bermaymi, yo ariqda ichsinmi? A, berda, baribir menga olib kelganing yo'q-ku. Meni mushukcham, meni baliqcham, menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Tushundik. Sizga mushukcha kerak ekan, ona kerak emas. Aya.